Assalomu alaykum ustoz. Jigarlar bir-biriga qanday mehr berishi kerakligi haqida tushuntirib bering. Boshiga ish tushganda e'tiborsiz qoldirgan jigarlar uchun. Avvalambor, nega siz sizni kimdir e'tiborsiz qoldirdi yoki sizga kimdir e'tibor berishi kerak deb o'ylaysiz? Agarda siz sizga kimdir e'tibor berishi kerak deb o'ylasangiz, demak siz o'zingiz o'zingizga e'tibor bera olmar ekansiz. Ya'ni tashqaridan kutyapsiz. Biz tashqaridan hech narsa ola olmaymiz. Tushunyapsizmi? Siz olmoqchi bo'lgan narsani berishni o'rganishingiz kerak. Berishni o'rganganingizdan so'ng olmoqchi bo'lgan narsangiz kirib kelaveradi. Tashqi dunyo bizning ichki dunyoyimizning aksi bo'ladi. Agarda sizning ichki dunyoyingizda menga jigarlardan hech narsa kelmayapti degan ishonch bo'lsa, kelmaydi. Agarda siz men o'zimga bera olaman, men o'zimga qila olaman, men o'zim uchun o'zim jigar bo'la olaman deb o'zingizga mehr berib, o'zingizni sevib, o'zingizga qarab, o'zingiz bilan o'zingiz bo'lib va o'zingizdan mehr muhabbat chiqarsangiz, o'shanda jigarlaringiz ham o'z-o'zidan o'zgaradi. Aytmoqchimanki, tashqi dunyo ichki dunyoning aksi. Siz o'zgarsangiz, tashqi dunyo ham o'zgaradi.